Boshi bismillah, xolis niyatim hamroh. Nasib aylasa Alloh, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim, farzim qarzim sharafim, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Jannat guli ufurmoqda poylaridan, o'psam deyman qadoq bosgan joylaridan. Bizni duo qilib sira charchamagan bulbul oqsam deyman duo soylaridan. Duolar ijobat ham ibodatdir. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Dunyodagi ishim shu, bolalik xohishim shu, eng shirin tashvishim shu. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Xush kelibsizlar mana. Farz amallaringlarni Alloh qabul qilsin. Duolaringlarni Alloh ijobat etsin. Murodinglar hosil bo'lsin. Xudo xohlasa yangi katta hojilarga borish nasib aylasin. Mana shu qora ko'zlarim, jigarlarim, nevaralarim, hammalaringlarni ham katta hajlarga, umra hajlariga, ziyoratlarga borish nasib etsin. Hammanglarga rahmat. Mana hozir hoji onalarim aytdilar, hammaga umra safarini ziyorat qilish, haj safarini ziyorat qilish hammanglarga nasib etsin. Va mana shunday xursandchilik kunlaringlarda dunyo doim yoninglarda birga bo'lib, birga nishonlashni nasib etsin. Hammaga sog'lik, salomatlik tilayman, baxt, saodat tilayman. Avvalambor yana prezidentga rahmat, yo'llarni ochib, hajlarga borish imkoniyatlarini katta darajada shunday imkoniyatlar yaratib beryapti. Katta hajlarga borishni tilakdoshman. Tilakdoshman. Sizlarga ham, hamma shu yerda o'tirganlarga hammaga shunday baxt nasib aylashiga umidvor bo'laman. Hamma sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, hammani umriga rizqi Alloh baraka bersin, hammani hajga, umraga, ziyoratga qo'sha-qo'sha yetkazish nasib etsin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Amin. Rabbana atina fid dunya. Jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Shu o'y tark etmas meni, bu fursat kutmas meni. Tavof qilib Makkani, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Barcha g'amlardan kechib, yelka qo'llarim quchib, kaftida zamzam ichib, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman.